Sizlarga bir yaxshilik qilaymi o'rtoqlar. Xullas, bu videoda juda ham oson, juda ham sodda, juda ham sifatli qilib o'z tajriba bilimlarimni beraman. Birinchi o'rinda bizga to'g'ri SNR, qarshilik va himoya zonalarini belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Buni belgilab olish juda ham oson. Qaranglar, yosh bolacha qilib tushuntiraman. Birinchi o'rinda mana bu svechamiz keladi. Bozorda bor yo'g'i o'zi ikkita svecha bor xolos. Bittasi bichi, bittasi medveji. Mana bu bichi svecha. Yashil ko'tariluvchi svecha. Yashil ko'tariluvchi svechani har doim yuqori qismi, yopilgan qismi yuqorida bo'ladi. Mana bu yuqori qismi har doim qarshilik zonasi hisoblanadi o'rtoqlar. Yuqori qismi bo'lganda ham aynan mana bu soya bilan, mana bu soya bilan tanani birlashgan joyi, mana shu joydan har doim mana shu joyni belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Bu joy har doim qarshilik leveli. Qalay tushundinglar? Bu sizlarga tushunarlimi? Juda ham oson va sodda ma'lumot bu. Shu bilan birgalikda juda ham informativni kerakli ma'lumot. Ko'pchilik buni bilmaydi. Qaranglar. Endi himoya zona deganda mana bu yashil bichi svechani, ko'tariluvchi svechani tagini tushunishinglar kerak emas o'rtoqlar. Men aniq to'chni qilib aytaman bu videorolikda. Support zona deganda mana bu joyda mana medveji svecha, qizil rangli tushuvchi svecha. Bu sizlarga tushunarlimi? Demak tushunarli. Himoya zonasi deganimizda biz mana shu svechani aynan pastga yopilgan narxidan olamiz. Yopilgan narxidan olganda ham aynan mana bu joydagi tochkasidan olamiz. Mana shu joy support zona. Mana yana ham soddaroq bo'lish uchun yozib qo'yaman. Support. Sizlar birinchi o'rinda to'g'ri SNR levellarni belgilashda uje o'rganib oldinglar. Uje sizlarda bu ma'lumot bor. Sizlar qarshilik zonasini belgilayotgan paytinglarda adashtirib mana bu tushuvchi svechani, pastga tushadigan svechani, medveji svechani mana bu ochilgan narxidan olib olmasanglar bo'ldi. Mana shu joyda belgilab turib, mana shu joy bo'ldi meni qarshilik zona, narx mana shu yerga kelganda bu yoqqa reaksiya oladi degan fikrni chekiga surib, iloji bo'lsa miyadan olib, mijg'ilab musorga otib yuborsanglar ham bo'laveradi. Yoki shuni teskarisi, mana bu yashil svechani tagini bu joy support zona deb belgilashda uje chekiga suringlar. Uje bu narsadan voz kechish kerak. Mana bu yashil svechani tagi himoya zonasi, support zonasi bo'ladi. Qachonki undan oldin mana bunaqangi medveji svechani yopilgan narxi mana shu joyda turgan bo'lsa, yana ham soddaroq qilaman. Например, undan oldin mana bunaqangi medveji svecha bor bo'lsagina biz mana shu joyni himoya zonasi deb belgilab olamiz. Qachonki mana bu svechadan oldin mana bu qizil svechani yopilgan qismi bor bo'ladigan bo'lsa, ana o'shandan so'ng biz bu joyni support zona deb olamiz. Ana o'shanda ham mana shu svechani yopilgan narxidan belgilab olamiz o'rtoqlar. Esinglarda bo'lsa, men sizlarga doim oldingi videoroliklarda qarshilik va himoya zonalarini topish uchun doim aytganman, bitta qizil svecha, bitta yashil svechani yopilgan, ochilgan narxi bitta urovenda bo'lsa, ana o'sha joyni mana bunday zona qilib belgilab olib, himoya zonasi yoki qarshilik zonasi deb belgilab olamiz deb aytganman va bu informatsiya to'g'ri. Bugungi aytayotgan informatsiyam u safar oldingi aytgan informatsiyalarimni qarama-qarshi emas, shunchaki yana ham aniqroq, yana ham tiniqroq, tochka virgul harfigacha, raqamigacha aniq belgilab, bozorga zilka qilib, snayperskiy entry qilish uchun men sizlarga informatsiya aytyapman. Mana bu qizil svechadan oldin birorta bir yashil svecha mana bunaqangi bo'lib yopilsagina, keyin biz mana shu zonani o'zimizga qarshilik zona ekan deb belgilab olsak bo'ladi. Chunki bu joyda svecha, qizil svecha borligi uchun emas, yashil svechani yopilgan narxi borligi uchun biz bu joydan qarshilik zonasi deb belgilab olamiz. Yaxshilab e'tibor beringlar. Videoni mana shu joyda pauzaga qo'yamizda, orqaga qaytaramiz. Yaxshilab boshqatdan eshitib chiqamiz. Bilmaganlar uchun yangi ma'lumot, bilganlar uchun takrorlash. Mana bu mening YouTube kanalim. Kanalimga kiradigan bo'lsanglar, video bo'limiga o'tamiz. Juda ham ko'plab informatsiya va ma'lumotlar joylashtirilgan. Bu joyda real savdolarim ham ko'rishinglar mumkin. Mana bu joyda playlist bo'limiga o'tadigan bo'lsanglar, sizlarga kerakli bo'ladigan hamma informatsiya, ma'lumotni bo'limlarga bo'lib, mavzulashtirib qo'yganman. Bulardan kelib foydalanishingiz mumkin. Brokerlardan registratsiya o'tish ham, darsliklar ham, jonli savdolar ham, razgon depozitlar ham hamma ma'lumot bor. Va bundan tashqari sizlarga kerakli bo'ladigan informatsiyalarni hammasini videorolik izoh описаниесiga joylab ketaman. Yashil svechani yopilgan narxi qarshilik zona, qizil svechani yopilgan narxi support zona.
Endi bu narsani hozir men sizlarga time frame'ini qanday qilib ishlatish to'g'risida ma'lumot berganimdan so'ng Trading View ga shunday kiramizda, Trading View da sizlarga aniq, точный, четкий qilib tushuntirib ko'rsatib beraman. Bugungi sizlarga qiladigan yaxshiligim ikkinchisi bu to'g'ri time frame ishlatishda наконец-то уже tushunib yetaylik, o'rganaylik. To'g'ri time frame ishlatish. Mana bu joyga yozaman, qaranglar. E'tiborimizni yaxshilab qaratamiz. Oylik, haftalik, kunlik time frame'ni alohida time frame qilib ajratib qo'ydim. Bu time frame bizga trend yo'nalishini va bozordagi eng kuchli levellarni, urvellarni belgilab olish uchun kerak bo'ladi. Daftaringizga yozib olinglar iloji bo'lsa. Mana bu joyda mana ma'lumot yozamanki, bu time frame'larning eng asosiy maqsadi bizga kerakli bo'ladi. Mana bu yuqoridagi 3 ta time frame, katta time frame'lar bizga birinchi o'rinda trendni aniqlab olish, eng asosiy kuchli levellarni, support yoki resistance zonalarini belgilab olish va asosiy rejani tuzishda kerak bo'ladi va biz shundan ishlatishimiz kerak. To есть qayerdan kiramiz, qayerdan chiqib ketamiz. Самый главныйsi bozorda kirishdan ham ko'ra qayerda chiqib ketishni bilish juda muhim omillardan hisoblanadi. Mana shu 3 ta narsani, asosan 3 ta narsani qilish uchun mana shu oylik, haftalik, kunlik time frame bizga kerak. Endi 4 soatlik va 1 soatlik time frame esa mana bu uchalovi yozgan narsamni yana ham detallashtirilgan varianti. Masalan, trendni aniqlashmi 4 soatlik va 1 soatlikda yana ham aniqroq qilib aniqlash. Kichkinalashtirib aniqlash. Eng asosiy levellarni belgilash deb yozyapmanmi? Eng asosiy levellarning yonida kichkina time frame'da yana shunga o'xshagan levellar bo'ladi. Biz buni 4 soatlik va 1 soatlik time frame'dan topamiz. Asosiy rejani tuzamiz katta time frame'da, mana bu 1 soatlik va 4 soatlikda esa ana o'sha asosiy rejaga planga qo'shimcha reja tuzish uchun ishlatamiz. Bu ikkala time frame biz uchun yordamchi time frame hisoblanadi. Vot. Bu narsalarni daftaringizga yozib olinglarda, men hozir Trading View ni ochamanda va nima haqida gapirganimni amaliyotda ko'rsatib beraman. Xo'p, o'rtoqlar, Trading View platformasini ochdim. Bu shaxsiy grafiklarimdan biri. Buni hammasini полностью o'chirib tashlaymiz. Noldan sizlarga tushuntirib beraman. Birinchi o'rinda oylik time frame ga boramiz. Oylik time frame oltin instrumenti e'tiborimizda turibdi. Yaqinlashtiramizda va biz birinchi o'rinda support and resistance zonalarini belgilab olishimiz kerak. Katta oylik time frame da hozir faqatgina support zonalar bor. Hech qanday resistance zonalarini ko'rmayapman. Mana bu joyda avvalambor mana bu joyda magnet bor, otni taqasiga o'xshaydi. Mana bu joyga chizib qo'ygan. Mana shu magnetga bosib oladigan bo'lsak va ekranni mana bu joyiga qaranglar, aynan mana bu chizish moslamasidan foydalanamiz. Mana bunisidan emas, mana bunisidan foydalansak, grafik olib keladigan bo'lsak, o'zi mana qaranglar, magnet o'zi tortib olyapti. Ko'ryapsizlar? Svechani yopilish narxiga o'zi tortib olyapti. Mana shu joyni men belgilayman. Biroz oldin sizlarga o'rgatganimdek, biroz oldin sizlarga ko'rsatganimdek, aynan mana shu bichi svechani yopilgan narxini belgilab olyapman. Unaqangi holat aynan mana bu joyda ham bor. Yana mana bu joyda ham bor. Yana mana bu joyda ham bor. Sizlarga yana bir narsani aytib o'tib ketishim kerak. Uchinchi eng asosiy ma'lumotlardan biri, qora fonga qaytamiz yana. Birinchi darajali va ikkinchi darajalik himoya va qarshilik levellari bor. Bu narsa haqida sizlarga aytib qo'yishim kerak. Buni aytmayapman. Endi esimga tushib ketdi. Zato hali ham kechmas. Xullas, qaranglar. Mana bu joyga yozaman-da. Birinchi va ikkinchi chap tarafga birinchi darajalik, o'ng tarafga ikkinchi darajalik levellarni chizib beraman. Birinchi darajalik degani kuchliroq, sifatliroq, ishlash ehtimoli yuqoriroq bo'lgan levellarga aytilinadi. Bunday levellar aynan mana bu joyda yana ham kattaroq chizamiz buni. Bitta bichi svecha va bitta medveji svecha turgan svecha joylashuv bo'lsa, ayniqsa bu katta time frame da bu levelda biroz aytib o'tganimdek, qarshilik leveli deb belgilab olamiz. Qizil svecha borligi uchun emas, mana bu joyda yashil svechani yopilgan narxi borligi uchun bu joyni biz qarshilik zonasi belgilab olamiz. Bu joyni birinchi darajali level deb
atashimga sabab bu joyda ham yashil svechani yopilgan narxi, ham medvejiy svechani ochilgan narxi joylashtirgani uchun aynan bu birinchi darajali level hisoblanadi. Xuddi shu mana shu holat bo'yicha ikkinchi darajali level qilishimiz mumkin buni. Bitta bichi svecha mana bu joyda yopildi, keyingi bichi svecha mana shu joyda ochildi, vot mana bu ham yopildi. Keyingisi yana mana bu joyda ketyapti dalshi. Bunaqangi holat bo'ladigan bo'lsa, men nima deb aytdim biroz oldin? Mana bu bichi svechani yopilgan joyini biz level deb olamiz, qarshilik zonasi deb, rezistans zona deb. Ikkinchi darajali level hisoblanadi. Chunki bu joyda medvejiy svecha yo'q. Bozor line chart ko'rinishda shunchaki mana bunaqangi holat. Ozgina korreksiya beradi, ko'tariladi. Ozgina korreksiya berib ko'tariladi. Ozgina korreksiya berib ko'tariladi. Bu joyda struktura yo'q. Kichkina time frame ga o'tib, strukturasi bor. Mana bunaqa chap tarafdagi birinchi darajalik struktura bo'yicha kuchli, sabrli struktura emas. Bu tarafda juda oz qisqa struktura bilan bozor kuchli ko'tarilib ketyapti. Bu joydagi levellardan himoya zonasi qilib, mana bu joyni belgilab olib foydalanishdan ko'ra, mana bu zona bo'yicha, birinchi darajali tarafdagi zona bo'yicha foydalanadigan bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki mana bunaqangi holatda mana buni o'chirib tashlayman, uje kerak emas ekan. Bozor dalchi ko'tarilib ketyapti. Qaranglar, tasavvur qilinglar, mana bunaqangi bo'lib o'sgandan so'ng один прекрасный moment bozor qulashni boshlab turib, mana bu levelga kelgan paytda biz mana shu leveldan bemalol foydalansak yarashaveradi. Bozor mana shu joyga keladi. Agar men hozir sizlarga ko'rsatadiganimdek qilib belgilaydigan bo'lsanglar, kelib точно mana shu joyga tegadida и обратно orqasiga o'ta katta normalniy mana bunaqangi reaksiya beradi. Deyarli unaqa ko'p yurmaydi bizning zararimizga. Mana bu chap tarafdagi holat o'ng tarafdagi holatdan sifatliroq, aniqroq, точныйroq ishlaydi. Shuning uchun ikkita darajaga bo'ldim. Bu narsani ham daftaringizga chotki qilib yozib olinglar. O'ta muhim, kerakli ma'lumot bu. Buni e'tibordan chetda qoldiradigan bo'lsanglar, analiz paytida qiynalib qolasizlar yoki voy bilin, men o'rgatgan ma'lumotingiz ishlamayapti, stop loss olyapman, tudaydi, shunga o'xshagan holatlar kuzatilinishi mumkin. Xo'p, grafikaga qaytamiz. Ko'zinglarni tayyorlab turinglar. Hozir oppoq fonga yana qaytarib olaman. Ogohlantirib qo'yapman, garchi. Xullas, mana xuddi ana o'sha aytgan zonalarim mana shu joyda turibdi. Endi biz birinchi darajali levelni belgilab olishimiz uchun qaranglar, mana bu joyda bir donagina, atiga bir donagina medvejiy svechamiz qolib ketgan ekan. Mana shu joyni belgilab olaman. Medvejiy svechani yopilgan narxidan belgilab olyapman. E'tiborni yaxshilab qaratinglar, jon o'rtoqlar. Mana bu joyda men mana bu svechani ochilgan narxidan olmayapman, yashil svechani. Medvejiy svechani yopilgan narxidan olyapman. Aynan bu joy holat bo'yicha svechani qayer yopilgan, qayer ochilganligini menimcha sizlar aniq tushunasizlar. Medvejiy svechani ochilgan narxi yuqorida bo'ladi, yopilgan narxi pastida bo'ladi. Ochilgan narxi yuqorida, yopilgan narxi pastida. Bichi svechaniki xuddi shuni teskarisi. Ochilgan narx mana bu joyda, yopilgan narx mana bu joyda. Bu narsaga katta ahamiyat beringlar. Support zonani belgilab oldim. Endi bu joydan men qarshilik zonani belgilab olishim kerak. Mana bu bichi svechani mana yopilgan narxidan olyapman. E'tibor beringlar, bichi svechani yopilgan narxi bilan medvejiy svechani ochilgan narxi bir-biri bilan bitta deyarli urovenda turibdi. Mana bu joyni aynan belgilab olyapman. Albatta, bu joy narx yuqorida bo'lganligi uchun narx yuqoridan pastga keladigan bo'lsa, birinchi belgilab olgan levelim ham, ikkinchi levelim ham albatta support zonani bu joyda vazifasini o'taydi. Lekin narx yuqoriga mana bu qizil svechani mana bu joyda qarshilik yuqorini buzib chiqib ketishdan oldin bu joy qarshilik zonasini o'tagan. Uje bu zerkalniy uroven haqida menimcha sizlar bilasizlar. Bilmaydigan bo'lsanglar, qarochi e'tibor qaringlar, juda ham oddiy oson. Bozor keldi, support zonani yasadi, ko'tarildi. Qarshilik zonani yasadi, resistance zonani tushdi. Support zonaga kelib va support zonani buzib tushdi. Oldin support zona bo'lgan joy endilikda bozor agar ko'tariladigan bo'lsa, bu joy rezidence zonani bizga vazifasini o'taydi. Bozor dalshi mana bu yoqqa yurishi uchun. Klassik kitoblarda aynan mana shunaqangi holatni chizib ko'rsatgan va bu narsa o'ta go'zal ishlaydi bozorda. Qaranglar, bozor ko'tarilyapti, qarshilik zonasini yaratdi, tushdi, himoya zonasini yaratdi, ko'tarildi, qarshilik zona buzildida, narx qachonki mana shu qarshilik zonaga kelgan paytda bu joy endi qarshilik emas, himoya zonasini bizga o'taydi. Mana shu narsani ham daftarlarga chizib olinglar, kerak bo'lib qoladi. Oylik time frame da biz levellarni belgilab oldik. Endi shunday haftalik time frame ga o'tamiz. Mana bu belgilab olgan levelimga men hozir belgi qo'yib qo'yaman.
Mana bu joydagi o'ng tarafdagi yozuv sizlarga ko'rinyapti deb o'ylayman degan umiddaman. Mana bu pastdagi levellarni o'chirib yuboraman chunki bu juda ham uzoqda, hali aynan hozirgi moment bo'yicha gaplashamiz. Oylik time frame'dagi supportimiz aynan haftalik time frame'da mana bu medveji svechani yopilgan joyidagi support zonaga ro'para kelyapti. Bu sizlar uchun tasodifmi, nima deb o'ylaysizlar? Yo'q, albatta tasodif emas o'rtoqlar. Bu oylik time frame'dagi support zona haftalik time frame'dagi support zona bilan bir xil narxda turibdi. Aynan mana bu svechani qayerdan reaksiya olganiga qaranglar. Diqqat bilan. Mana bu yashil svecha aynan qayerdan reaksiya olyapti ko'ringlar. Oylik time frame bilan haftalik time frame'dagi support zona bitta joyda turibdi. Bozor kelgan, mana shu zonaga ozgina tekkan, obratni orqasiga qancha pips ko'tarilayotganini ko'ryapsizlar. Mana snayperskiy vhodlar, snayperskiy kirishlar qayerdan paydo bo'ladi. Endi haftalik time frame'dagi qarshilik zonalarini belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu joyda aynan mana shu svecha, aynan mana bu svecha haqida gapiryapman. Svechani yopilgan joyini belgilab olyapman, qarshilik zona. Va bu narxga ham men belgi qo'yib qo'yaman. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Haftalik time frame resistance qarshilik qarochi. Va yana bir narsaga e'tibor berishim kerak. Haftalik time frame'da aynan mana bu joyga o'tgan hafta bilan ilgarigi haftani ochilgan yopilgan joyini belgilab olishim kerak bo'ladi. Mana bu svechani yopilgan narxini belgilab olyapman. Mana bu svechani ochilgan narxi. Bu degani mana bu yashil svecha turibdi-yu, aynan mana bu qarshimizdagi mana bu svechaga qaranglar. Bu yoqqa e'tibor bermay turamizda. Aynan mana bu yashil svechaga qaranglar, bo'chi svechaga. Ochilgan narxi mana bu joyda, yopilgan narxi mana bu joyda. Undan keyingi svecha nima bo'lyapti? Undan keyingi svecha ham ochilganda birinchi pastga tushgan. Birinchi pastga mana bu uzun soyasini qo'yganda, obratni mana buni qarshiligini buzib chiqib ketib yuqorida yopilyapti. Значит, bu joyda mana bu joydan boshlayman. Line chartda mana bunaqangi holatda ko'rinadi. Avval bozor tepaga yurgan va yopilgunga qadar oylik time frame'dagi svecha aynan mana bu joyda yopilgan. Undan keyingi svecha ochilganda pastga tushgan, birinchi mana bu yoqqa soya qo'ygan, aynan mana bu svecha. Vot soyani qo'yyapti-da, lekin svecha yopilgunga qadar obratni mana bunaqangi yuqoriga birinchi ko'tarilgan, tepada ham soyasi bor. Yuqoriga soyani qo'yib, lekin yopilgunga qadar aynan mana bu joyda qaytib tushib yopilyapti. Kichkina time frame'da yoki line chartda mana shunaqangi strukturani o'z ichiga olgan mana shu ikkita svecha. Shundan keyin mana bu joy aynan qarshi himoya zonasi qilib belgilab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu albatta ikkinchi darajali himoya zonasi. Birinchi darajali himoya zona emas. Chunki bu joyda ikkita bo'chi svecha yonma-yon turibdi. Xuddi shunday ekan, bu joy ikkinchi darajali himoya zona. Все biz bu joyni e'tiborga olishimiz kerak. Bu joyni mana bu joyga yozib qo'yaman. Bu joyni men open close deb nomlayman. Ochilgan, yopilgan. To есть mana buni yopilgani, mana buni ochilgani. Bu уже avtomatik meni nazarimda ikkinchi darajalik himoya va qarshilik levellari ekanini anglatadi. Sizlar ham o'zingizlarga keraklik nomni, laqabni o'ylab topishinglar mumkin. Xo'p, haftalik time frame'da qiladigan ishimiz tugadi. Kunlik time frame'ga o'tamiz. Kunlik time frame'da ham biz levellarni belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Xuddi ana o'sha asosda. Mana bu joyda qaranglar, bozor kuchli tushgandan so'ng kanal bo'ylab ko'tarilishga harakat qilyapti. Line chartga shunday oladigan bo'lsak, shunday ko'rinib turibdi. Ko'tarilib boruvchi minimumlar, ko'tarilib boruvchi maksimumlar, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Line chartda shunaqa. Switchning chartda mana bunaqangi holatda. Xo'p, endi oylik time frame'dagi support zonamiz ekan. Mana bu joyda yozgan zonamiz qaranglar. Aynan mana bu switchning yopilgan joyi oylik time frame'dagi support ekan. Bozorni ko'ryapsizlarmi? O'tgan hafta qayerdan qanaqa reaksiya qilayotganini. Aynan mana bu reaksiyaga e'tiborimizni qaratamiz. Qaydan qanaqa ko'tarilayotgani. Qanday snayperskiy vhodlar qilish mumkinligini tushunyapsizlarmi endi? Kunlik time frame'da ham level belgilab olamiz. Aynan mana bu oxirgi svechalarni minimumga qaranglar o'rtoqlar. Mana bu joyga bunday chizadi olib kelsam, qaranglar, magnit hop etib yopishib qolyapti. Aynan yopilgan narxga. Aynan yopilgan narxni belgilayman-da va bu joyni yozaman. Kunlik time frame'dagi support zona. Xuddi unday zona mana bu joyda ham bor. Bu joyni ham belgilab yozib olaman. Xuddi ana o'shanday zonada yana mana bu joyda ham bor va bu joyga ham e'tiborlar qaratinglar. Kunlik time frame'dagi aynan mana bu svechani yopilgan joyi himoya zonasidan bozor qanaqa chotki reaksiya qilganini ko'ryapsizlarmi? O'ta go'zal, o'ta go'zal. Men bu joydan daji aynan mana shu joydan bayga ham ushab, bir yetarlicha profit qilib oldim. Sodda qilib aytganda. Keyin o'rtoqlar e'tibor beringlar, bu joyga yozishim shart emas, chunki bu joy уже bir marta ishlab bo'lgan. Bir marta ishlab bo'lgan zonani biz qaytib belgilamaymiz, qaytib u zonadan foydalanmaymiz, chunki birinchi safar ishlashda o'ta go'zal ishlaydi. Xullas, bu joyda hamma zonani belgilab oldik. Endi
kunlik time frame'da mana bu joyda qarshilik zonalarini belgilab olishimiz kerak. Qarshilik zona aynan mana bu yashil svechani yopilgan narxiga to'g'ri keladi va mana bu joyda ham bor u zona. Lekin mana bu zonadan so'ng yangi mana bu zona paydo bo'lganligi uchun mana bu pastdagi, bu orqa fondagi, bu yoqdagi zonalardan ko'ra eng oxirgi, eng so'nggi levellarda foydalanishni men lozim deb topaman, chunki shaxsiy tajribamda eng oxirgi qoldirilgan zonalar yaxshiroq, sifatliroq ishlaydi. Kunlik time frame'dagi levellarni belgilab oldik. Mana bu joyga yozib qo'yaman. Endi 4 soatlik time frame'ga o'taman. Uje kichkina time frame'larga o'tib, rejalarni detallashtiryapmiz. Qaranglar, kunlik time frame'da belgilagan levelim 4 soatlik time frame'da ham o'ta go'zal holatda turibdi ekan. Kunlik time frame'da aynan mana bu svecha, aynan mana shu svechani yopilgan narxiga yaqinroq level aynan mana bu svechani yopilgan narxi to'g'ri kelyapti. Va yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu svechadan uje mana ko'ryapsizlar, snaypersga kirishlardi mana. Kelgan, ketgan. Manalar tegmagan u, tegmaganni hisoblamaymiz. Chotki tekkan. Snaypersga entry ko'ryapsizlarmi, ketgan. Mana bu joyni ham men belgilab olgan bo'lardim. Aynan mana bu svechani yopilgan narxini, lekin bu joyda 1, 2, 3 marotaba bozor ishlab, bu joyda biz daromadni olib bo'lgan bo'lar edik. Bu joyda hozir ishlamagan joylardan bittasi bu aynan mana shu svecha. Aynan mana shu svecha mana bu. Bu svecha kakras kunlik time frame'dagi qarshilikka ham to'g'ri kelyapti. Demak, bu joyni men mana o'sha 4 soatlik time frame'da ham belgilab olaman-da. Endi 1 soatlik time frame'ga o'taman. 1 soatlik time frame'ga o'tganimdan so'ng kunlik 4 soatlik time frame'da belgilagan levellarim aynan mana bu medveji svechani yopilgan narxiga to'g'ri kelyapti. To'g'rimi? Endi men mana shu joydan deb mana bu levelni qo'shimcha qilib belgilab olishim mumkin bo'ladi. Aynan mana bu bichi svechani yopilgan narxi, aynan mana bu medveji svechani yopilgan narxi. Ikkita levelni orasi mana shu joyda turibdi. Endi men mana bu joyga yozib qo'yaman-da 1 soatlik Endi men nima qilaman bilasizlarmi o'rtoqlar? Bozor dushanba kunimi yoki qachondir ochiladigan paytda men aynan mana shu ikkita levelga sell limit qo'yib qo'yaman. Sell limit qo'yishni bilmaydiganlarga assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sell limit qo'yishni biladiganlarga ham assalomu alaykum, yaxshimisizlar? YouTube ga kirib sell limit qo'yishni bilmaydigan bo'lsalar, sell limit qo'yish mavzusiga yozadigan bo'lsalar, ana o'shancha videorolik kelib chiqadi va ulardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. 50-94 aynan mana bu joyga yozaman, qaranglar. 84 ekan. Birinchi levelimiz 50-84.63. Tochka verguligacha qo'yib tashlaymiz. Mana bu joyga bitta sell limit va mana bu joyga qaranglar 50-86-68. Всё. Mana shu ikkala levelga sell limitni joylashtiraman. Dushanba kuni agar bozor ochiladigan bo'lsa, bu narsani sizlar demo shotda yoki bo'lmasam sentovoy shotda yoki bo'lmasam zelka qilmasdan o'zinglar uchun aynan mana shu levelni prosto tag belgilab olib kuzatishingiz mumkin. Mana shu joyga bozor kelganda, qanchadir biz bilmayman qancha yurar ekan, lekin mana shu joydan bozor katta ehtimol bilan reaksiya beradi. Bu narsani kuzatishimiz mumkin. Men aniq aytmayapman, reaksiya beradi. Katta ehtimol bilan, ehtimoliy nazariyasi bo'yicha. Chunki bu joyda 100% ishlaydigan narsani o'zi yo'q. Xullas, shunaqa mana shu levelni kuzatishimiz mumkin. Endi bayga zelka qilishim uchun esa mana bu joyda haftalik va oylik time frame'dagi levellarimizga e'tibor beramiz. 4 soatlik time frame'ga to'g'ri kelyapti. 4 soatlik time frame'dagi mana bu bichi svechani yopilgan narxiga, qaranglar, medveji svecha adashib ketdim. Bichi svechani yopilgan narxiga haftalik time frame'da belgilab olgan resistance zona deb belgilaganimiz o'sha narxni buzib chiqqan. Hozir bu joy support vazifasini o'taydi. Narx keladigan bo'lsa, shuning uchun mana shu joyni belgilab olamiz. Va ikkinchi belgilab oladigan joyimiz haftalik time frame'dagi open close deb yozgan bo'lsam, mana shu open close'ni yanada mana bu joyda medveji svechani yopilgan narx turibdi. Mana shu joyni ham men belgilab olaman. Aynan chotki ishlashi uchun. Men mana shu belgilab olgan levellarimni endi 1 soatlik time frame'ga o'taman-da, yana ham aniqroq qilaman, yana ham detalllashtiraman, yaqinlashtirib belgilab olaman. Uje unaqa joy qolmabdi deyarli. Всё. Hammasi juda ham chotki. Bozor agar bu yoqqa keladigan bo'lsa, bu joyga buy limit qo'yishimiz mumkin. Mana bu joyga qaranglar. Birinchi narx 49.88.73, ikkinchi narx 49.88.47. Mana shu joyga ikkita buy limit qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu joyga ikkita buy limit qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Natijasini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Yuqori ehtimol bilan buni natijalari haqida men esimdan ham chiqib ketadi. Prosta sizlar kuzatishingiz mumkin. Aynan mana bu o'sishlarni qaranglar o'rtoqlar. Qayta time frame'da biroz oldin ko'rsatganimdek, где-то bir 140 pips atrofda biz zararimizga yurgan ekan, lekin daromadini ko'ryapsizlar, necha soatnashinada foyda qilishimiz mumkin. Bu aynan qayerdan kelganini bilasizlarmi? Bu aynan oylik time frame'dagi holat
bo'yicha kelgan. Haftalik time frame'ga olamizda. Haftalik time frame'dagi supportni belgilaymiz. Mana bu joyga belgilaganman qaranglar. Kunlik time frame'ga o'taman. Ana shu kunlik time frame'dagi aynan mana bu joydagi supportga to'g'ri kelyapti. 4 soatlik time frame'ga o'tadigan bo'lsak, 4 soatlik time frame'da ham aynan mana shu levelga to'g'ri kelyapti. Даже 4 soatlik time frame'da mana bu joydagi open close ga cho'tki kelgan. Qaranglar mana reaksiyani. Mana bu joydagi bichi svechani yopilgan narxiga точно kelgan. Bir pipsam biz zararimizga yurmasdan darshi ketgan. Men bu joydan bayga ushlaganman, albatta bundan foyda qilganman. O'zim foydalanganim levellarim haqida sizlarga ma'lumot beryapman. Keyingi videorolikda aynan mana shu holat bo'yicha trend liniyalarni qo'shib ishlatishdi. Trend liniyalarni qo'shib tasdiqlar olib, yana ham mana bu snayperskiy qiladigan joylarimizni aniqlashtirish, tanalashtirish haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Agar sizlarga bu narsa qiziq bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman, yozishingiz mumkin. Hech kimda kommentariyasi e'tibordan chetda qolib ketmaydi. Hammalari kommentariyalarda o'qishga harakat qilaman. O'qiyman deyarli 99% holatda javob bera olmasam-da, javob berishga ulgurmasam-da. Bu videorolikda trend liniya mavzusiga shaxsiy tajribamdan o'tgan barcha ma'lumotlarni sodda, lo'nda, sifatli, oson tilda tushuntirib beraman. Agar e'tiborlarni bir joyga jamlab, diqqat bilan ko'radigan bo'lsanglar, trend liniya mavzusida umuman sizlar tasavvurlar boshqacha o'zgaradi yoki bo'lmasam sizlarda deyarli savol qolmaydi, batafsil ma'lumotga ega bo'lasizlar. Birinchi o'rinda yozib qo'yamiz. Mana bu joyga yozib qo'yaman. Trend liniya bu savdoga kirish uchun asosiy sabab emas. Hech qachon trend liniyani o'zi bilangina savdoga kirish uchun sabab qilib olmanglar o'zingizlarga. Trend liniyani SNR bilan ishlatadigan bo'lsak, поддержка va сопротивление, support and resistance, qarshilik va himoya konsepsiyasi bilan birgalikda qo'llasak juda ham qo'l keladi. Trend liniyalarni asosan signalga kirayotgan paytda tasdiq sifatida ishlatamiz. Shaxsan men shunaqa ishlataman va barcha bilgan ma'lumotlarimni bu videorolikda e'tiborlarga havola etaman demay boshladik. Birinchi o'rinda daftar olinglarda va yozib olinglar yoki videorolik davomida konspekt qilib ketsanglar yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Shaxsiy tajribamdan o'tgan trend liniyalarni shaxsan men asosan eng asosiy 4 ta qismga bo'laman. Shaxsan men uchun bundan boshqa qismdagi trend liniyalar mavjud emas. Trend liniya deganda men uchun asosiy 4 ta mavzuga bo'linadi. Birinchi o'rin oddiy trend liniya, ikkinchi o'rinda buzilgan retest trend liniya, uchinchi o'rinda razворотный trend liniya, to'rtinchi o'rinda mana bu joyga yozganman davom etuvchi trend liniyalar. Ekranni yuqori chap tarafiga e'tibor beradigan bo'lsak, TL teng trend liniya deb qo'yganman. Bu degani mana bu joyda oddiydan so'ng TL katta harflarda qo'yganim bu trend liniya degan so'zni qisqartirmasi. Yana ham soddaroq tushunarli bo'lishi uchun mana bu joyga yozib qo'ydim. TL degani trend liniyaga teng. Bozorda mana harakat boshlandi. Ko'tariluvchi trend bo'yicha misol chizaman. Vot harakatlanyapti bozor. Mana bunaqangi holatda. Endi buni aksi tushuvchi trend to'g'risida mana bu joyga chizaman. Oddiy trend liniya deganda mana bunaqangi maksimumlar ko'tarilgan, minimumlar ko'tarilgan. Ko'tarilayotgan trendni mana bu minimumlarni birlashtirib chiziladigan trend liniyaga aytiladi. Endi xuddi shuni aksi maksimumlar pasayapti, minimumlar ham pasayapti. Tushuvchi trendda biz maksimumlarni birlashtirib chizamiz oddiy trend liniyadan foydalanayotgan paytimizda. Ikkinchi o'rinda buzilgan retest trend liniyaga o'tamiz. Buzilgan retest liniyada ham vot mana harakat davom etmoqda va mana bu oxirgi minimum buzilgandan so'ng bozor qachondir shunaqangi holatga keladiki, trendni o'zgartirishda oldin minimumni buzadi va orqasiga qaytib retest bergandan so'ng dalshi yo'lida davom etadi. Bu aynan buy trendni sellga aylanadigan holati, ko'rinishi. Mana bu joyga biz trend liniya chizamizda va bundan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Endi xuddi shuni sellga ko'rinishini ham mana shu joyga sig'dirib chizishga harakat qilaman. Trend sellda kelyapti-da va mana bu maksimumlarni buzgandan so'ng mana bu joyga trend liniyamizga test berib, dalshi mana bu yoqqa ko'tariladigan versiyasi. Bu aynan buzilgan va retest trend liniya turiga kiradi. Qaror chiqarishga, xulosa qilishga shoshilmanglar. Bu aytayotgan to'ralov trend liniyam bo'yicha sizlarga grafikada ko'rsatib, konkret misollar bilan tushuntirib beraman. Avval trend liniya mavzusini batafsil ma'lumotni berib olganimdan so'ng grafikaga o'tamizda bu misollarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, 3-o'rinda razворотный trend liniyaga o'tamiz. Razворотный trend liniya harakat boshlanyapti va harakat yurgandan so'ng mana bu joyda keladi. Bozor qanaqangidir range yasab turib
один прекрасный moment likvidatsiyani olgandan so'ng i обратно mana bu yoqqa chuqur tushish qiladi va bunaqangi likvidatsiya bor joyi mana bu qaysidir joyda katta time frame da resistant qarshilik zonasiga yaqin holatda bo'ladi va mana bu u joydan trend liniyadan qo'shimcha biz foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Aynan bu razворотный trend liniya safiga kiradi. Bu degani mana bu maksimumlarni biz birlashtiradigan bo'lsak, ya'ni ko'tariluvchi trend liniyani maksimumidan tortyapmiz. E'tibor bergan bo'lsak, mana bu joyda ko'tariluvchi trendni minimumidan tortgan edik. Bu oddiy trend liniya chap tarafdagi birinchi o'rindagi. Mana bu razворотный joydagina farqi birinchidagi bilan ko'tariluvchi trendni mana bu maksimumlaridan qo'shib chizamizda va qaysidir kuchli resistance levelga kelgan payti bozor mana bu joyda range yasaydigan bo'lsa, uni likvidatsiyani olgandan so'ng obratda mana bu yoqqa tushadigan paytida qo'shimcha tasdiq ma'nosida mana bu trend liniyani ishlatishimiz kerak yoki mumkin bo'ladi. Aynan mana shu trend liniya haqida gap ketyapti bu joyda. Bu buy trendni sellga qayrilishi edi. Endi sell trendni buyga qayrilishi haqida chizib beraman. Marhamat qilib ko'rishimiz mumkin. Bu joyda trend liniyani minimumlarga tortamiz va minimumlarga tortgan paytimizda bozorda katta time framelarda kuchli support zona bo'ladigan bo'lsa, ana o'sha support zonaga mana bu narx tegib likvidatsiyani olib obratno mana bu yoqqa ko'tarilishiga savdo qilishimiz mumkin. Aynan mana shu tegadigan joy mana bu trend liniyani ya'ni trend liniyaga tegishiga to'g'ri keladigan bozordagi vaziyatlar yuzaga keladi. Birinchi trend liniya turiga e'tibor beringlar. Ko'pchilik buni adashtirib yuborishi mumkin. Adashtirib yormanglar. Mana bu yoqda tushuvchi trendni biz maksimumdan tortayotgan edik. Bu oddiy trend liniya. Oddiy trendni davom etishiga bu. Bundan ham foydalanish juda ham udobniy. Mana bu birinchi oddiy trend liniyaga o'xshaydi, lekin bu paytda biz mana bu minimumlarni tortamiz. Agar mana bunaqangi range to'planish sodir bo'ladigan bo'lsa va katta time frameda kuchli support zonani oldida turgan bo'lsa, mana bu razворотный trend liniya juda ham bizga qo'l keladi. Minimumlardan tortib turib va support zonaga mana bu joyga buy limit qo'yishimiz dalshi движухani olishimiz mumkin bo'ladi. Buni ham grafikada hozir sizlarga ko'rsatib, cho'tka qilib tushuntirib beraman. Davom etuvchi trend liniyaga o'tamiz. Bu davom etuvchi trend liniya ham bozorda uchraydi. Kamyoproq, ozroq uchraydi, lekin все равно bor. Buni ham bilib qo'yganinglar foydadan xoli emas. Buni ham chizib ko'rsatib beraman. Trend boshlandi. Вот mana bunaqangi holatda boshqacha chizamiz boshqatdan, chunki sig'may qolar ekan. Trend liniyani mana bunaqangi holatda chizamizda, mana bu joyda ikkita maksimumga tegayotgan trend liniya endi mana bu joyda minimumga tegadi. To есть mana shunaqangi bu kuchli trendlarda foyda beradi. Asosan o'ta kuchli trend ketayotgan, vertikalniy prям o'sayotgan paytda ishlatsak juda ham yaxshi qo'l keladi bu. Mana shunaqangi trend liniya turi ham bor. Endi bu buy trendga edi, endi sell trendini chizib beraman. Sell trendga mana bu minimumlarni birlashtirganimizdan so'ng, to есть mana bu tarafdagi likvidatsiyani olib yuqoriga ketgandik-ku, bu joyda likvidatsiyani olib yuqoriga reaksiya bo'lmay qaysidir поддержка уровенini buzib pastga ketgandangi holatda versiyasi. Razворотный trend liniyada yuqoriga o'sadigan bo'lsa, mana bu davom etuvchi trend liniyada ana o'sha kuchli уровенni buzib pastga yopiladigan bo'lsa, bu joyda dalshi trendni davom etib ketishiga savdo qilishimiz mumkin bo'ladi. Trend liniyani doim SNR strategiyasi bilan qo'shib birgalikda hamohang qilib ishlatadigan bo'lsanglar, sizlarga yana ham o'sha sifatli win rate yuqori bo'lgan holatda yordam beradi, короче, foyda beradi sodda qilib aytganda. Bularni endi ketdik trading viewda grafikada sizlarga hozir cho'tka qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Bir narsani eslab qolinglar. Oltin instrumentida qarshilik va himoya levellarini belgilab olayotgan paytinglarda albatta Saho kartirovkasidan foydalaninglar. Mana How USD deb yozadigan bo'lsak, mana bu joyda juda ham ko'plab kartirovkalar kelib chiqyapti. Bularda hech qaysi biri emas, aynan Saho kartirovkasidan foydalansanglar, bu kartirovkada himoya va qarshilik levellarini belgilash uchun juda ham aniqlik, yuqori darajadagi aniqlikda kartirovka yetkazib berishadi. Aynan mana shu 4 soatli time frame ni o'zida hozir 4-uslubdagi trend liniyaga bitta misol bor. Mana shuni ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda u joyni topish uchun line chartga shunday olaman. Undan ham oldin bozorni avval qaytaraman. Bozor qaytaramiz. Line chartga shunday oladigan bo'lsam, birinchi o'rinda belgilab olishim kerak bo'lgan joylar qarshilik va himoya zonalarini belgilab olishim kerak. Aynan mana bu joy eng yuqori, mana bu joydagi birinchi qaytish qarshilik va mana bu joyda ikkinchi qaytish ham qarshilik leveli hisoblanadi. Buni line chartga oladigan bo'lsak, aynan doim aytganimdek, bitta bычий svechani yopilishi, medvedji svechani ochilishi va aynan bычий svechani yopilishidan olyapman. Nimaga aynan bычий svecha yopilishi? Chunki line chartga shunday oladigan bo'lsak, ko'ryapsizlarmi? Agar men shu joyni o'zida
Mana bu medveji svechani ochilishidan olganimda edi. Line chartga olsam bu joyda hech narsa yo'q, ko'ryapsizlarmi? Buni svechini chartga oladigan bo'lsam, mana bichi svechaga to'g'ri kelyapti. Shuning uchun doim aytaman, bichi svechani yopilgan narxi. Shuning uchun doim aytaman, mana bu bichi svechani aynan yopilgan narxi qarshilik zonasi hisoblanadi. Medveji svechani aynan mana bu yopilgan narxi поддержка himoya leveli hisoblanadi. Yana bir takrorlash qilib qo'ydim. Tushunarli bo'lishi uchun mana bu joyda ham aynan bichi svechani yopilish narxidan olyapman. Line chartga shunday olamanda, mana bu qarshilik zonasidan, tog'chaga o'xshab turibdi. Mana bu qarshilik zonasiga trend liniya tortaman va mana bu minimumdan mana bu minimumga ham trend liniya tortib olsam bo'laveradi. Bu joydan endi pastda ham поддержка zonalarini belgilab olishimiz kerak. Aynan mana bu qizil svechani yopilgan joyi va mana bu qizil svechani yopilgan joyi men uchun himoya leveli hisoblanadi. Trend liniyani o'ziga asoslangan holatda savdo qilish kerak emas. Trend liniya bilan savdo qilish uchun SNR mana bu himoya va qarshilik levellarini qo'shib belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Ana o'shanda bizga chotki konkretni ishlaydi. Aynan hozirgi holatda agar siz qarshilik va himoya zonalarini belgilab olmagan bo'lganingizda edi, mana bu trend liniyaga yaqinlashayotgan paytda mana bu joydan selga zilka qilish uchun deb, trend liniyaga yaqin kelyapti, mana bu joydan selga zilka qilishim kerak ekan deb o'ylaydi ko'pchilik. Trend liniyadan shunaqa foydalanish kerak deb. Yo'q, aslida bunaqa emas. Mana bu joyda uje svechamiz, e'tibor beringlar, 4 soatli time frame'dagi svecha mana bu qarshilik zonalarini yorib chiqib, yuqorida yopilib bo'ldi. Keyingi vaziyatini ko'raylikchi. Dalshi trend liniyani buzib o'tib ketdi. Agar mana bu joydan trend liniyani o'ziga ishonib selga zilka qilganlarda edi, stop loss olgan bo'lar edik. Xo'p, mana bu joydagi open close ni ham belgilab olamiz. 4 soatli time frame'da aynan mana shu joy open close. Yozib qo'yaman. Open close degani ochilgan, yopilgan narx. Ya'ni mana bu 4 soatli time frame'dagi svechani yopilgan joyini men nima dedim? 4 soatli time frame'dagi svechani yopilgan joyi qarshilik. Qarshilik zona bo'lgandan keyin keyingi svecha dalshi buzib chiqib ketibdi. Buzib chiqib ketgandan so'ng nima bo'ladi? Обратно bozor narx yana mana shu joyga qaytib kelganda bu joy nima vazifani o'taydi? To'pa-to'g'ri aytinglar, поддержка vazifasini o'tashi kerak. Avval qarshilik bo'lgan, u joy buzilib chiqib ketilgandan so'ng обратно qaytib kelgan paytda himoya vazifasini o'taydi. Chunki bu oyna leveli. Masalan, birinchi marta qarshilik buzib o'tdi, keyingi marta kelishda bu joy aynan o'sha поддержка vazifasini o'taydi. Xullas, mana shu joyni belgilab olamiz open close deb va mana bu joydagi joylarni yozib olamiz. 4 soatlik support. Mana bunisi ham ikkala joyni ham belgilab oldim. Bizni e'tiborimizda mana bu joyda trend liniya ham mavjud. Dalshi davom etamiz, nima bo'lar ekan? Uje trend liniyaga yaqin joydan bir marta reaksiya bo'ldi, lekin все равно trend liniyaga tekkani yo'q. Biz bu joydan, shaxsan men bo'lganimda bu joydan zilka qilmagan bo'lardim. Chunki trend liniyaga ham tekkani yo'q, meni поддержка va сопротивление уровеньlarimga tekkani ham yo'q. Просто davom etamiz, tak qanday qilsam ekan? Mana shunday holatda. Hoppa, mana 1 soatli time frame'ga olsak, yana ham chiroyliroq ko'rinsa kerak. Qaranglar. Birinchi o'rinda trend liniyaga tekkan, trend liniya bor, undan tashqari mana bu joyda himoya va qarshilik levelimiz bor. Men trend liniyani aytdim, tasdiq sifatida signalni tasdiqlash, qo'shimcha ma'lumot berish uchun xizmat qiladi. Mana bu joydan birinchi bayga kirgan taqdirimizda ham birinchi open close narxidan, mana bu joydan birinchi reaksiya ketdi uje. Keyingi holatini ko'ramiz. Ikkinchi reaksiya qayerdan ketyapti? Aynan mana bu himoya levelimizdan ketyapti, qaranglar. 4 soatli time frame'damiz biz. Mana bu svechani mana minimumga belgilab olsak, mana bu ikkinchi reaksiya qayerdan ketyapti? Birinchi o'rinda trend liniya bor, ikkinchi o'rinda mana bu joyda поддержка levelimiz bor. Dalshi mana reaksiyani guvohi bo'lishimiz mumkin. Xo'p, endi o'tmishroqqa qaytamizda, oldinroqqa qaytib, qiziqarli holatlar bo'lsa ko'rib chiqamiz. Kunlik time frame'ga olamizda, qayerga qaytsak ekan. Mana bu joyga qaytaylik. Mana bu atrofga, chunki juda ham ko'p harakat bo'lgan ekan shu yerda. O'ylaymanki, bu joyning ichida juda ham ko'plab misollar ko'rishimiz mumkin. Birinchi o'rinda oylik time frame'ga o'tamiz, chunki har doim oylik time frame'dagi katta levellarni belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu joydagi open close himoya va поддержка vazifasini o'taydi. Mana bu joyda ham aynan o'sha open close bor. Haftalik time frame'ga o'tamiz. Bu joyda ham level belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Haftalik time frame'da mana bu joydagi himoya, haftalik time frame'dagi support aynan line chartga oladigan bo'lsak, ko'ryapsizlarmi? Bukilish aynan mana shu joyda bo'lgan. Bichi svechani yopilishidan bo'lgan aynan.
yuqoridagi qarshilik zonasini ham belgilab olaman. Yuqoridagi 3 ta belgilab olgan zonam haftalik time frame'dagi qarshilik zonam hisoblanadi. Vot kunlik time frame'ga o'tamizda mana bu joydagi himoya levelini belgilaymiz. Qaysiki bozor mana shu joydan 1 marta, 2 marta hozir reaksiyani berib bo'pti. Endi shu turishda line chartga shunday oladigan bo'lsak, mana bu joydan trend liniyani chizishimiz mumkin. Mana bu joydan maksimumdan mana bu joyga chizadigan bo'lsak, switchni chartga oladigan bo'lsak, bozor mana shu trend liniyaga tegish arafasida turibdi ekan. Agar bozor mana bu joydagi oylik time frame'dagi open close bilan va trend liniyaga yaqin joyga keladigan bo'lsa, mana shu joydan reaksiya berish kerak bo'ladi. Katta ehtimol bilan. Va mana bu yoqqa ham trend liniyani chizishimiz mumkin. Mana bunaqasiga. Mana bu minimum bilan mana bu joyini belgilab oladigan bo'lsak, bu ham aynan mana shu joyga namyoq qilyapti. Ko'ryapsizlarmi? Oylik time frame'dagi mana bu joydagi levelga namyoq qilyapti. Bunaqasiga ham trend liniya, bunaqasiga ham trend liniya. Plus undan tashqari SNR leveli katta time frame'dagi hammasi aynan mana shu joydagi narxga namyoq qilyapti bizga. Mana bu holat birinchi oddiy trend liniyaga misol bo'lishi mumkin. Buni ham aytib o'tganda, birinchi, ikkinchidan so'ng uchinchi mana bu joyga kelgan dalshi reaksiyani ko'rishimiz mumkin. Bozorda qidirib istaydigan bo'lsanglar, men aytgan hamma turdagi trend liniyaga misol topishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p, kunlik time frame'da o'zida asta-sekin davom etaman. Keyingisi bo'yicha trend liniyamizga tekkani yo'q. Trend liniyaga tekkani yo'q va hech qanday mana bu tarafda level yo'q. Bunga e'tibor bermaymiz. Vot. Mono reaksiyani qaranglar. Ko'rdinglarmi? Mana bu joy open close degani bu oylik time frame'dagi open close aynan. Anaroq qilib yozib qo'yay shuni. Oylik time frame'dagi levellar juda go'zal holatda ishlaydi. Mana sizlarga sniperskiy entrylar qayerdan kelib chiqadi. Birinchi o'rinda trend liniya tepadan, pastdan trend liniya ham bor. Undan tashqari oylik time frame'dagi holat. Dars davom etilishi yana keladimi shu joyga? Yana kelsa yana foydalanish mumkin. Chunki hali beri mana bu pastdagi levelga tekkani yo'q. Vot tegmasdan darsga ko'tarilib ketdi. Bir marta mana bu joyga tekkan, orqasiga reaksiya 1600. Xullas o'ta katta masofa olishimiz mumkin. Punktini hisoblagan adashib ketdim hozir chalkashib. Mana shu joyda o'zida line chartga oladigan bo'lsak, mana bu joyda yana trend liniyani tortishimiz mumkin. Vot birinchi minimum, ikkinchi minimumga tortamizda trend liniyani. Mana bularni o'chirib tashlasak bo'laveradi. Ishlashini ko'rdinglar. Mana bu maksimumdan mana bu maksimumga yo'q, mana bunisiga tortaylik. Buzib chiqqaniga aynan даже bunisi kerak emas ekan. Trend liniya tortib oldik. Qaranglar, trend liniya tortdik. Endi bu joyda qiladigan ishimiz level belgilash. Mana bu o'tmishdagi levelni olib tashlaymanda, mana bu ikkita levelni belgilab olaman. Line chartga olsam, aynan mana bu minimumni belgilayapman. Ko'ryapsizlarmi? Bu joy поддержка vazifasini o'taydi. Va unday level mana bu joyda BC svechani yopilgan narxida ham bor. Mana bu joyda bor bukilish va mana bu joyda bor. Bu aynan o'sha BC svechani yopilgan narxlariga to'g'ri keladi. Mana bu open close deganim oylik time frame'dagi open close. Agar u joydan reaksiya beradigan bo'lsa, yo'q bermadi. Dalshi davom etamiz. Pastdagi levelimizga keladigan bo'lsa, vot o'rtoqlar qaranglar. Line chart plus oylik time frame'dagi open close ni qanaqangi holatda ishlayotganini ko'ryapsizlarmi? Mana bu open close deganim bu ham oylik time frame'dagi open close. Davom etaylikchi. Kunlik time frame'da ko'rsatyapman. Mana bu joyga birinchi marta kelgan paytda, line chartga tekkan dalshi reaksiyasini ko'rishimiz mumkin. Yaxshigina reaksiya bergan bu joydan ham. Aynan mana shu joyni hozir kichkina time frame'da ko'rsatib beraman. Vot mana bu kunga qaytamizda 1 soatlik time frame'ga shunday oladigan bo'lsak, mana bu levellar o'chirib tashlayveramiz. Mana bu trend liniya kichkina time frame'da qiyshiq, g'alati holatda turgani bilan, lekin bu kunlik time frame'dagi trend liniya hisoblanadi. Buni joyini o'zgartirish kerak emas. Vot mana qaranglar, davom etadigan bo'lsak, vot trend liniyaga keldi, open close ga tegdi, dalshi ketdi orqasiga. Vot ko'ryapsizlarmi? Trend liniyani asosan kunlik, haftalik, oylik 4 soatlik time frame'larda tortib chizganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ikkinchi marta keldi, ikkinchi martasida uje buzildi. Level buzilgandan so'ng ko'rilishi nima bo'ldi dalshi? Ложный пробой qilib dalshi ketibdi. Mana bu joyda ham aynan kunlik time frame'dagi trend liniyadan reaksiya beryapti, qaranglar. Mana bu joyda bitta reaksiya, mana bu joyda bitta reaksiya. Tak, dalshi davom etaylikchi. Trend liniya chizishimiz mumkin yana. Mana bu minimumdan mana bu minimumga tortadigan bo'lsak, kunlik time frame uchun mana bu joyda поддержка bor, mana bu joyda ham поддержка bor. Ikkalasi ham deyarli bir xil narxda ekan. Deyarli. Mana bu joyda ham поддержка bor. Kunlik time frame'dagi поддержка albatta. Mana bu maksimumdan mana bu maksimumga ham tortib olishimiz mumkin. Ikkala trend liniya ham aynan bitta joyga namyoq qilyapti. Mana bu joyga kuzatamiz nima bo'lar ekan reaksiyasi. Vot.
Mana sizlarga reaksiya, mana sizlarga trend liniyani ishlash holati. Sizlarga aytib o'tganimdek, trend liniyani o'zi bilangina emas, mana bu SNR leveli bilan qo'shib ishlatsak, o'shunda unumli foyda beradi. Trend liniyani yana biroz qiyshaytiramiz mana bu yoqqa. Bu joydagi ishlash holatini ham guvohi bo'ldinglar. Mana bunaqasiga trend liniya tortsak bo'ladi. Mana bu joydan mana bu joyga. Agar trend liniyani buzadigan bo'lsa, retesidan selga zilga qilishimiz mumkin bo'ladi. Uning uchun biz birinchi o'rinda level belgilab olishimiz kerak. Mana bu kichkina bichi svechani yopilgan narxi, mana bu joyda medveji svechani yopilgan narxini belgilab olaman va mana bu joydagi qarshilikni belgilab olaman. Buzib tushadigan bo'lsa, obratni orqasiga retes bergan paytda zilga qilishimiz mumkin bo'ladi. Boshqachasiga trend liniya chizishimiz mumkin emasmi bu yerdan? Mana bu chizib ko'raychi, qayga reaksiya berarkan. Chizayotgan trend liniyalar aynan mana bu qarshilik va himoya levellariga yaqin joyga namyon qilayotgan bo'lsa, ana o'sha trend liniyadan foydalansak maqsadga muvofiq bo'ladi. Xullas, mana buni o'chirib tashlaymizda davom etamiz. Mana reaksiyani qaranglar, chiroyliligini. Mana bu joydagi qarshilik va himoya leveli plus trend liniya. Trend liniyani buzib chiqqandan so'ng mana bu joydagi короче, вот mana sizlarga yana reaksiya trend liniyaga tekkan, himoya va qarshilik zonasiga tekkan, bum, ketdi reaksiya. Dalsh davom etamiz. Mana bu joyda yangi himoya va поддержка zonasini yasadi. Trend liniya, yangi trend liniya chizishimiz mumkin. Menimcha mana bunaqasiga tortsak, retest breakout trend liniyasiga misol bo'lsa kerak. Mana bu joydagi open close ni belgilaymiz, mana bu joydagi himoya levelini belgilaymiz. Agar obratni qaytib keladigan bo'lsa, mana shu joydan reaksiya berishi kerak katta ehtimol bilan. Mana bu birinchi reaksiyani qaranglar. Birinchi reaksiya ketdi. Aynan mana bu open close dan ketyapti. Reaksiya ikkinchi marta kelib, uje buzdi bu joyda. Keyingi levelni ko'ramiz nima bo'larkan. Yo'q, keyingi levelimizga hozircha tegmadi. Dalsh o'sib ketib qoldi bozor. Mana bu joyda yana bitta misol bor. Line chartga olaman. Minimum. Qaranglar. Ikkala minimumni belgilab olganimdan so'ng, aynan mana bu joydagi himoya va mana bu joydagi open close, mana bu joydagi поддержка vazifasi. Mana buni o'chirib tashlasak bo'lar ekan. Mana bu joydagi reaksiyani ko'ryapsizlarmi? Tak, hozir boshqatdan qaytarib ko'rsataman. Mana qaranglar. Line chartga oladigan bo'lsak, 3 marta kasaniya bo'lyapti trend liniyaga и вот один прекрасный момент, mana bu juda ham go'zal holatda и plus mana bu joyda SNR leveli bor. Bum, ketdi dalsh. Вот. Yana bir marta keldi mana shu joyga. To'xtanglar, bu joyda boshqatdan analiz qilamiz hozir. Trend liniyani chunki buzib tushgan. Trend liniyani o'chiramizda mana bu joyga yangi himoya vazifasini o'taydigan level belgilaymiz. Aynan mana bu joyni. Mana bu levellar bir marta ishlab bo'lgan, shuning uchun bir marta ishlab bo'lgan leveldan qayta foydalanilmaydi. Qayta foydalanmaymiz. Dash davom etamiz. Mana bu joydagi reaksiyani ko'ringlar, go'zalligini. Mana bu поддержкаdan reaksiya beryapti и obratni buzib tushyapti. И mana bu поддержка levelimizga keldi. Menimcha bu level buzib tushsa kerak, dalsh yo'q, ketdi. Bum. Mana qaranglar, keyingi поддержкамizdan ham bozor o'ta go'zal atrabotga bo'lyapti. Sniperskiy entrylar qaydan ketganini endi guvohi bo'lyapsizlar. Bu aynan kunlik time frame'dagi holat bo'yicha o'rtoqlar yana. Bularni o'chirib tashlaymiz, dalsh davom etamiz yana. Mana bu joydan trend liniya tortishimiz mumkin. Mana bu joydan mana bu joyga va himoya va qarshilik levellarini belgilab olamiz. Mana bu joyda bor himoya, uzr adashdim, qarshilik. Mana bu joy, mana bu joy, mana bu joy, mana bu joy. Aynan kunlik time frame'dagi joydan bir marta, ikki marta, mana birinchisida tegmagan ekan, mana bu ikkinchisida tekkan reaksiyani ko'rishimiz mumkin. Bu joydan yana trend liniya tortishimiz mumkin. Asosan trend liniyaga asoslangan mavzu bugun. Vot mana bu joyga tortadigan bo'lsak yoki yana ham boshqacharoq qilib mana bu joydan va mana bu joydan tortib olishimiz ham mumkin. Nevajna, ahamiyati yo'q. Bunaqasiga tortadigan bo'lsak, aynan mana bu joydagi reaksiyaga qaranglar. Vot dalsh davom etamiz. Mana sizlarga o'sha holatdagi reaksiya. Mana bu yoqqa ham bir tortib ko'raychi, qayga to'g'ri kelarkan. Yo'q, bu trend liniya qiyshiq bo'lib ketib qoldi. Xullas, qarshilik leveli bor mana bu joyda, plus trend liniyamiz bor. Bir marta, ikki marta reaksiyani ko'rishimiz mumkin. Dalsh davom etsak, o'sha uchinchisida buzib chiqib ketdi va buzib chiqib ketgandan so'ng ham, dalsh buzgandan so'ng ham o'rtoqlar yana e'tibor beringlar. Mana bu switchni qaytaradi orqaga. Qiziqarli holat bor. Mana bu trend liniya turgan joyda turibdi, o'zgartirganim yo'q. O't buzdi. Keyingi switchga qaranglar. Oppa, mana. Aynan trend liniyadan
Plus undan tashqari mana bu kichkina time frame 4 soatli time frame'da mana bu joylarda qandaydir levellar bo'lsa kerak. Aynan mana bu soyalarga e'tibor beringlar. Bu soyalar kichkina time frame'da himoya vazifasini o'tagan, dalcha davom etib ketgan. Ot mana shu narsani guvohi bo'lishingiz mumkin. Men ishonmasanglar o'tamiz. 4 soatli time frame'ga shunday o'tadigan bo'lsak, даже 1 soatlikka ham o'taylikchi. Mana bu joydagi birinchi o'rinda open close'imiz bor. Mana o'shanga yaqin joyga kelgan va mana bu joydagi maksimum minimumchalarimiz bor. 4 soatli time frame'da ham aynan mana bu joyga yaqin joydan reaksiya qilyapti. Plus trend liniya bor bu joyda. Shunaqangi holatda ishlagan. Dalshi davom etamiz. Maksimumni buzib chiqib ketdik. Hamma trend, mana bu trend liniyalarni yo'q, trend liniya turaversin. Chunki bu trend liniyalardan reaksiya berishi mumkin. Yana chizib yurmaymizda. Mana bu joydagi reaksiyani aytmayapman sizlarga. Mana bu joydagi reaksiyani aynan mana bu himoya leveliga to'g'ri kelyapti va mana bu joydagi open close ga to'g'ri kelyapti. Ot qaranglar. Buni ko'rsatmayapman. Mana bu joydagi reaksiyani. Dalshi davom etamiz. Trend liniya turaveradi. Mana bu joyda ham aynan shu trend liniyaga kelganda reaksiya qilgan. Buzib tushdi обратно orqasiga va mana bu trend liniyada ham reaksiya beryapti. Buni ham e'tiborga olinglar. Dalshi davom etamiz. Yana o'sha trend liniyadan mana bu joyda reaksiya beryapti. Mana bu joyda ham o'sha trend liniyadan reaksiya beryapti. Dalshi o'chirmay davom etaveraman ekan. Uje hozirgi kunlarga kelib qoldik adashmasam, cho'ta o'xshayapti hozirgi kunlarga. Uje bozor tugamay qolsa ham kerak. Tugadi bozor. O'ylaymanki o'rtoqlar, sizlarga tushunarli bo'ldi. Amaliyotda ko'rsatib bera oldim degan umiddaman. Videorolikda agar tushunmagan, eslardan chiqqan joyi bo'lsa, boshiga qaytarib yana qaytadan ko'ringlar. Trend liniyani o'zidangina foydalanishga hech qachon men maslahat bermaganman. Uni qilmanglar. SNR bilan qo'shib ishlatsanglar maqsadga muvofiq bo'ladi. E'tiborlar uchun juda ham kattakon rahmat. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, gaplashamiz.